Barchalarga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Efus Power kanali. Xo'sh do'stlar, bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda o'sha yangi kelgan Messi Bruzonni ochib ko'ramiz akalar. Bu yesichu birinchi qism akalar. Agar inshaalloh hozir tushirsak, agar tushmay qoladigan bo'lsa, xudo ko'rsatmasin, ochib yuboramiz. Keyin hammanglar akalar kelib kelgan, to'g'rirog'i yangi yil bilan tabriklayman. Kelgan. Umringlar uzoq bo'lsin akalar. Boy bo'lib ketdinglar, короче. Shunaqa Messilarni ushlash nasib qilsin, короче. Так, hozir boshlaymiz akalar. Birinchi nimadan boshlaymiz deydigan bo'lsalaring, ochishdan boshlaymiz. Nimadan boshlaymiz boshqa? Так, 900 coin bir usul usul qilamiz ozgincha. Kroyflari bolalar qilib ko'ramiz. Так, ovozini sal pasaytiramiz mana. Hoppa. Так, mana bu qo'yilunga boshqacha. Tantana. Bitta tushib qolsa ham lekin borku, zo'r bo'ladi. Ketdi, qani 1 2 3 go! Qaranglar, qaranglar. Qani, qani. Black animation bittada. Давай, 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 давай. Ey, yenaginangni. Voy basharang. Yashil. Yashil bo'ldi, endi bo'lmaydi-da, u yashil. Ey. Sossizlar. Nega unaqa qildi? Nega? Короче, hozir yana bitta pozitsiya qilib ochib ko'ramiz. Pozitsiya degan narsasi bormi bitta? O'sha pozitsiya qilib ko'ramiz, вращать qilamiz. Kantonalar qolib ketar ekan tepada. Messilar lekin pastga tushib ketar ekan. Shunisi zo'r ekan. Chunki Konamini nima deydi, algoritmi har xil joydan tanlaydi. Ko'ramiz endi mana. Ya xudodan akalar, qani bismillah deb ikkinchisini bosamiz, bosamiz. Так, bismillah, ketdi qani. Duvoy. Duvoy, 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 duvoy. Voy, tushsang bo'lmaydimi? Voy bashara. Ikkita yashil tushdi ya. Ikkita yashil. A. Voy. Oxirgi, короче, hozir 100 ta coin ochamiz. 100 ta coin ochamiz. 4 marta ochib ko'ramiz 100 ta coinni. Tushsa tushdi, bo'lmasa oxirgi 900 dan keyin bosib yuboramiz. Так, usul usul. Bitta bosib tashlaymiz, bosib tashlaymiz, bosib tashlaymiz. Так, bunga bosamiz, bunga bosamiz va bunga bosamiz deydi-yu. Так, hozir ko'ramiz. Hop. Так, birinchi 100 talik ketdi. Ketdi. Messi, Messi, Messi. Voy. Kim bu? Voy, Baresi deb o'ylabman. Voy basharangga. Mayli, ikkinchi 100 talik. Bu safar usul qilmaymiz. Usul qilmaymiz. Опорник. Manchester United. Nega tushmayapti akalar? Boshqa video blogerlar ko'rdim, ular ham bir 30 ming coinni ham tushirmayapti. Obunachimizdan uzr so'rayman, lekin tushira olmasam bor. Hozir ko'ramiz. Yurak chiqib qo'yapti akalar bu. Bitta qoldi. Voy, mana buni. Nega tushmayapti akalar? Aytinglar, Konamiga aytib kelar, ey borib. Ey. Tushib tushirsin. Sun'iy intellekt qilib qo'ygan, pastlar Konami. Tushirmayapti. 1 2 3 4 5 ketdi. Давай. Давай! Yaxshi! Epic chadak, epic! Kim bu опорник? Voy basharangga otib. Kimi berdi? O'sha ham berib qo'ydi. Voy, bo'ladi inshaalloh. Ming shukr akalar, baribir zotib tushdi. Tushdi akalar, tushdi. Bo'ladi. Hop, ha, bo'ldi. Короче, ko'rdinglar, o'sha tushdi. Вообще dahshat. Вообще zo'r. 900 coinimiz qoldi akalar. 900 coin. Endi buni ham shunaqa o'sha usulda bosib ko'ramiz. 4 1 2 3 4 5 qani Black Animation. Duay. Voy, opa biyingni. Basharangga oyog'im. Короче, Jon o'shani. Akalar, hozirgina mana coin oldik yana. O'shani tushirdik-ku hozir. O'shanda mana bu coin oldik. Hozir akkaunt egasiga aytdim. Coin olamizmi dedik, dedim. Hop dedi, bosib yuboramiz dedi. 3345 coin yana oldim aka. Endi hozir bosib ko'ramiz. Endi Alloh, endi buyog'i Allohdan akalar. Ko'ramiz endi akalar, hozir bosamiz hozir. Bu 300 coin, 100 coindan yana bosib ko'ramiz bitta bittadan. 3000 coin qoladi shunda. Keyin 9 900 tadan bosaveramiz. Oppa, опорный. Ya, tushmadi akalar. Tushmayapti, tushmayapti akalar. Bu qiyin. Qiyin pak kelgan, ancha qiyin pak kelgan. Вообще, qani? Apangni tush endi, tush, ne tushmayapsan? Agar hozir tushadigan bo'lsa, gameplayni shaqillatib yuboramiz, nima deyapsizlar? Ey, iye. Давай, 1 2 3 1 2 3 4 5, давай. Voy, tushib ber, tushib ber. Tushmadi-da. Короче, yana endi hozir 900 coinsdan bosamiz aka. 900 coinsdan. Давай. 900 coinsdan 3 marta bosishga yetar ekan. Xudo xohlasa, inshaalloh tushadi hozir. Qani bismillah, qani 900 coin ketdi. Ketdi ya, ey, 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 ey. Nima bo'ldi bu? Yashil. Молодец. Yashil. Gap yo'q yana men. Mayli, yana отмен, yana отмен, yana отмен. 1 2 3 4 5. Давай, qani? Tushib ber endi. Voy. Nega tushmayapsan? Akani olti uyaltirma meni endi. Omadbek degan laqabim bor meni. 1 2 3 4 5. Ey, tushsang tush, bo'lmasa otib yuboraman telefonni hozir. Ey. Tushmayapti-da akalar, nima qilay endi? Так. Mayli, endi Messiga bosamiz. Paslar. Общий reyting bo'lib qolgan o'xshaydi. Так, pozitsiya qil, nima qilasan unaqa? Big time deb chiqib qolsa hozir, qani bismillah. 1 2 3 4 5. Давай, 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 давай. Voy. Nega tushmayapti bu? Yana bitta 100 ta coin. Usul pusul qilmaymiz endi akalar. Voy. Voy. Oxirgi 900 talik aka. Ilojimiz qolmadi boshqa. Oxirgi 900 talik. Kurashak, kurashak. Mayli, mayli, bosib tashlaymiz. Qaranglar, qaytlardan beryapti. Roberto Carlosni ber hech bo'lmasa, ey. Baresining yonidan o'tib ketganini qaranglar. Muncha unaqa bu, ey. Voy bu ворота, voy bu unaqa tushdilaring, ey, sal normal bersalaring bo'lmaydimi? Mayli, отмен qilamiz. Отмен, отмен. 1 2 3 4 5. Inshaalloh. Что-то. Voy. Voy, yana yashil tushyapti-da, yana yashil tushyapti-da. Bu nima? Yashildan tarqaganmisan sen? Tanamaysan, deb beraver, nima ketdi senda? Shuncha pul tiqyapti. Mayli endi bo'laveradi. Bitta o'sha ushladik. John O'Shea. Shunaqa akalar.